Erkekning to'shakda eng qo'zg'atadigan, hirsini uyg'otadigan narsa nima? Birinchi bo'lib hidlar. Hidlarga alohida e'tibor berish kerak. Ko'pgina ayollarimiz eng e'tibor bermaydigan narsa bu ayollarning sochlari. Sochlarni hidi. Chunki ayolni eng jozibali tomoni bu uni sochi va undagi hid hisoblanadi. Agar ayol qanchalik sochiga uxod qilsa, sochlari sog'lom, chiroyli va yoqimli iforga ega bo'lsa, bu erkak kishini ko'proq o'ziga tortadi va uni to'shakda ko'proq hirsini uyg'otadi.